Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Qadrli kanalimiz a'zolari, ushbu video lavhani tinglab bo'lib, like yoki dislike tugmasini bosasiz degan umiddamiz. Sizning fikringiz biz uchun muhim. Organizmning 8 posboni bilan tanishing. Demak, olma. Har kuni 2tadan yashil olmani posti bilan birga iste'mol qiling. Banan qorinda og'riqni his etib, ishtahangiz bo'lmasa, bitta banan yeyishingiz mumkin. Uzum haftada bir marta uzumli kun tashkil etib, oq va qora uzum navidan mazza qilib yesangiz, organizmingiz tozalanib, tiqinlardan xalos bo'ladi. Kartoshka sovuq suvda yaxshilab chayib, so'ng qaynatib pishirib oling. Posti bilan iste'mol qilsangiz, ham to'yimni, ham me'da faoliyatini yaxshilaydi. Limon sharbati yuz va qo'l teringiz quruqshab, qavarib qolayotgandek tuyulsa, ertalab yarim stakan limon sharbatiga shuncha miqdorda qaynatib ilitilgan suvni aralashtirib iching. Sabzi qabziyat bezovta qilsa, har kuni ertalab bir piyola yangi chiqarilgan sabzi sharbatini iching. Shuningdek, jigar faoliyati o'zgarishlarida ham sabzi sharbati az qotadi. Qizil lavlagi ko'p miqdorda dori vositalari qabul qilishingizga to'g'ri kelgan bo'lsa, kunora yangi chiqarilgan lavlagi sharbatini iching. Ushbu sabzavot jigarni tozalash xususiyatiga ega. Sarsabil mazkur sabzavotni salat ko'rinishida iste'mol qilish buyrakka foydalidir. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.